Rishta radiosi. Assalomu alaykum qadrli radio anglag'ich do'stlar. Norvegiyaning poytaxti Oslodan berilayotgan Rishta radiosining bugungi anglatish orqali sizlar bilan yana bir qatim yuz ko'rishganligimdan cheksiz xushalman. Men program riyosatchisi Aygul Yusuf bugungi anglatish uchun qadrli do'stlarning huzuriga adabiyot dunyosi, e'lon san'at, ko'ngil aromi kuylar, ona tilining qudrati, to'pkor anlar, ketganlar unutilmas qatorliq mazmunlarni taqdim etishni loyiq ko'rdim. Eng oldida vatan qadrini bilganlar degan naqsha huzuringlarda bo'ldi. Men bu naqshini vatan deb vatandan ayrilgan, vatan deb suyimlik ota-ona va urug' tuqqanlarning hasratini tortib yurayotgan, vatan deb shaxsiy orzu-umid va armonlardan ayrilgan, vatan deb o'z hayotini, yoshligini, oilasini unutib yashayotgan, vatan deb kech-kunduz jafo chekayotgan, vatan deb tahdid, haqoratga uchrayotgan, vatan deb hayotning hech rohatini ko'rib boqmagan barliq ayol azimatlarimizga hurmat bilan bag'ishlayman. Vatan qadrin aziz bilganlar, qator safda turganlar, kunni tunga mulab kechalar, vatan xizmatida yurganlar, kunni tunga mulab kechalar, vatan xizmatida yurganlar. Vatan, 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 vatan xizmatida yurganlar. Issiq sovuq kunlarni bilmas, qor yomg'irda burchini qo'ymas, vataniga xizmat qilsa vatan xizmatida yurganlar, vataniga xizmat qilsa vatan xizmatida yurganlar. Vatan, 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 vatan xizmatida yurganlar. Sizlar borki vatan xotirjam, yurtimizda tantana bayram. Omon bo'ling, sog' bo'ling siz ham, vatan xizmatida yurganlar. Omon bo'ling, sog' bo'ling siz ham, vatan xizmatida yurganlar. Vatan, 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 vatan xizmatida yurganlar. Vatan, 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 vatan xizmatida yurganlar.
Edebiyat dünyası sahifimizni başlayımız. Tövende Tuygun Abduveli'nin Közlerimde Mügdeydi Quyosh namlıq şiirlar toplumundan ilingan Ömür Naqshisi namlıq şiirini huzurlarga sunumuz. Ömür Naqshisi. Ömürde naqshlar qaldı bir talay. Ba'zisi yaqimliq, ba'zisi qo'pol. Tovludim bo'lsinki mayli qandoq joy. To'saqlar yuzlandi, yengildi do'qol. 31 baharni o'tkizdim boshdan. 31 yosh va kuz qish o'tdi hamda. Hisobsiz nur emdim oydin quyoshdan. Ajoyib tuyg'ular jo'sh urdi tanda. Odamiy xislatga qo'ydim ishtiyoq. Yerigandim nadondan yog'dirib nafrat. Yaxshilik ko'rganda kuylidim uzoq. Yomonga har qachon qilmadim shafqat. Yo'llarim ko'mildi nurga, to'zonga. Suyunib tevindim nurlarga qarab. Nurlarning yuzini to'sqan manalla surildi oxiri ketishdi tarab. İngelep hayatım başlandı şundak. Toyundi közlerim sübhiga nurga. İsmim koyuldu bilmeymen kandak. Yezildi bir can dep arxib quruğa. Dunyaga kelgende temtilep menip. Qiziqdim nurlağa, qiziqdim tanga. Bilgeçke intildim, aqidem çınıp, muhabbet başıldım, yenice anga. O yaman, bu yaman, avusumu hem. Şükürler kılmasan, bulasan gafil, yaşaysan ömründen netçe kem, deyişti cehalet, pürleri cahil. Özünün kulida her kim kısmeti. Taymaymen yolumdan izlep yoruqluq. Hileler, mikirler kar kılmaydı bes. Körüner gelecek közümge nurluq. Tahqiqi alemde hemmedin qiyin. Emeller kılmaklık şirin sözlerge. Hayatның qimməti bilsən bu emas. Haqiqat yaltırab turğan gözlərdə. Kim deydi keçmişni qıl dildin saqit? O haman tush kabi qaladı əsdə. İlahqa tivinğan kabi bir zahid. Tuyg'ula hadiya qilar bir pasda. Her kimde bir tallaş bolğandek çoqum. Mening mu tallagan yolum var dağdam. Bek addi bop qalar belki bu uqum. Yeslarim canlanar kötürgende cam. Çökünem oyladın xali men tügel. O mendin qarg'ish ve nefret. Töleymen tölesem ana zor bedel. Yanıdı kalbimde gülhan muhabbet. Navada yeriqsam sefer üstüde. Sana güç beridi bu ana toprak. Men tökken terlerinin meyvesi ana. O ebed ömrümde solmaz yaprak. Bu mening etkinim ömür naqshisi. Eytimen ömrümge qo'yulg'i çiçek. Vicdanım ömrümning belki saqchisi. O bilen nurane parlaq kelajak.
To'yg'un Abduvalining yozuvchilik hayoti 1987 yildan boshlangan bo'lib, Aqsu gazetida tunji qatim e'lon qilingan Ustozim nomli she'ri bilan adabiy ijodiyatga kirishgan. 1992 yilgacha Tarim, Tangirtog', Aqsu adabiyoti, Kiroran qatorliq jurnallarda va Urumchi Kashlik gazeti, Ishchilar vaqt gazeti, Aqsu gazeti qatorliq gazet va jurnallarda 300 parcha atrofida nazmiy va 50 parchaga yaqin hikoya, obzor, nasr va tarjima asarlari e'lon qilinib, xalq orasida ma'lum ta'sir qo'zg'agan. Xitoyning muhtish quli shoiriga sunilib, 1992 yildan 1996 yilgacha shoir Urumchi birinchi turmada qamoqda yotgan va ijodiy hayoti to'xtab qolgan. Shoir turmadan qaytib chiqqandan keyin 1998 yili qaytadan qo'liga qalam olgan. U shu yil ichida yo'qolgan tuyg'u, yozilmagan xatning davomi, tuyg'un tiniqlar qatorliq she'rlarini Tarim, Tangirtog' va Aqsu adabiyoti qatorliq jurnallarda e'lon qilib, yana bir qatim xalq ichida zo'r ta'sir qo'zg'agan. 2001 yili Uyg'ur Abdunum rayonluq yozuvchilar jamiyatining a'zoligiga qabul qilingan. 2003 yili vatandan ayrilib, Pokiston, Turkiyalarda sargardon bo'lib yurib, 2004 yili 12 oyning 21 kuni Kanadaning Toronto shahriga kelib o'ltiraqlashgan. Shuningdan buyon shoir Kanadada yashayotdi. U Kanadaga o'ltiraqlashgandan keyin bir tarafdan uy qurilishi va uy remont qilish ishlari bilan mashg'ul bo'lsa, yana bir tarafdan o'z ijodiy hayotini izchil davomlashtirib kelmoqda. Shoir hozir Kanada Uyg'ur jamiyatining raislik vazifasini o'z ustiga olib, Sharqiy Turkiston da'vosi uchun o'zining milliy va vijdoniy burchini ado qilib kelmoqda. Nasr Gülümge. Abduri Fatime Abdulg'afur Seyyah. Gülüm, gülüpla turdigan ko'zlaringdan taramlab yosh oqqan peti uxlab qoldim. Chechingni bo'y silab, hayotimizni eslab chiqdim. Gülüm, meni quchoqlab, mangzimdan so'ymak bo'g'iningda seni qo'pollarcha rad qildim va sirtqa qarab mangdim. Biroq mashina haydayotgan ko'zimni xoin yoshlarim to'sib oldi. Qop-qora bulutlarning orasida uzoq piqirab yurdim. Gülüm, umoq qo'llaring bilan mezilik taomlarni tayyorlab oldimga qo'ydim va tatliq kulding. Tilimdan tikan o'ndida sening dunyodagi eng nachar oshpaz ekanligingni aytib, kulkangni uchirdim. Ondan kutubxonamizning eshigini taqib olib, ovozsiz yosh to'kkanimcha kitoblaringning xushbo'y hidida uzoq hasratlanib o'tirib qoldim. Gülüm, sizni suyman deb erkalatdim. Ortiq gapni ko'p qilma deb silkidim-da, seni o'zimdan yiroqlashtirdim. Menmi seni suyman dedim ichimda. O'zining zulmatiga so'linib qolgan bir bo'g'inimga o'kirab yig'ildim va shu holatda uzoqcha esadab chiqdim. Gülüm, kiyimim yarışıptımı? Deb kulib so'radim. Nima kiysang yana boring shu? Deb javob qaytardim. Qanday rangni kiysang yarışadigan suzuk chiroyingga nomusdan villada qizillik tepdi.
Sen ve meni sıkıvatkan ruhi mehbusluğuma içinip uzakça ağzı açtım. Gülüm, bu köynek bilen mavi iştanını kiyine dezmallap koydum, dedim. Tolu işimge aralashma, degenimce sırtның şavqını sürellerge üzümni attım. Bu şavqın süreller meni şunçilik yalğız koydu ki, şu yalğızlıkның ta'mida necha ediş tolg'udek tamchilarni eqitdim. Gülüm, qishning uzun tunlarida she'r o'qib berishni o'yladim. Men bo'lsam, qo'rqinchli filmlardan ko'zimni uzmadim. Yazning uzun yeşil kunlarida daraxt soyasida manga yo'linib o'ltirib, qushlarning naqshisini anglamoqchi bo'ldim. Men bo'lsam, jahonni beshiga kiydigan rock naqshlarga mastona edim. Gülüm, kichik aslanchaqdek tugilib, ko'zlaring nam peti uyquga ketgan eding. Tening pat-pat titrab qo'yatdi. Tushlaringdami qo'rqitayotgan cheg'im bor? Chachlaringni silg'inimcha ovozimni qo'yib etib, yig'lashga boshladim. Gülüm, ko'z yoshlarimni to'xtatolmadim. Ular yuzlarimga to'riqlab tushib, chachlarimni namdaydi. Yig'lagan petim qo'llarimni suyib chiqdim. Yaqinim, parcham, bir donam, do'stim, sevginim, halolim deb pichirlig'inimcha sana qarab yosh to'kiverdim. Gülüm, sen yanla uyquda eding. Eg'ir uyquda eding. Uyg'onmasligingni, meni bu holda ko'rmasligingni umid qilganimcha o'rnimdan asta turib poklandim va kutubxonaning eshigini taqab peshonamni yerga yoqdim. Samolar egisiga egildim va uning muhabbatini tilab, uningga taslim bo'ldim. Gülüm, endi ko'zingni ochqin, tengimiz otdi. 2016-yili 31-iyul. Amerika. Aşığım Uyghur. Abduri Aygül Yusuf. Uyg'urimni söyyey dedim, Uyg'urimga ko'yay dedim. Jon ber desa jon tasaddut, bor yo'qimni beray dedim. Vatan uchun vatansiz bo'p, Uyg'ur uchun musofir bo'p, Uyg'ur otliq inson bo'lsa, asli vaslim beray dedim. Ko'ydi yurak, azdi hasrat, Uyg'ur degan bir nom uchun. Bir daqiqmo unutolmadim bu ismni men na uchun. Yaxshinimi, yomonnimi, hammasini Uyg'ur dedim. Söyyey dedim chin dilimdan, hammasini vatan uchun. Tama nima, obro'y nima, maqtash nima bir tushansam. Fikrim faqat homildarkan, söygülərə həm düşənsəm. Aşıq bulub yaşapdı mən, Uyğur digən bu namğala.
Şuna köyüp yürüpdümen, en toğrisi men düşensem. Eski çapan yaxşı bolar, qar yağmurda qalğınımda. Şuna deymen, eski Uyghur en isili hayatımda. Meyli yansın qasd g'ayvatla, dil azari vafasızlık. Yana deymen Uyghur degen en yaxşısı bu dünyada. Hicran deşti kezmigenni, aşık ataş mümkün emas. Hicran derdi tartmaganga, visal küni mensup emas. Bu Uyg'urga aşık buluş, muşaqqatlik uzun sefer. Taş tikenle ayığımda, menişim hem asan emas. Unutalmagan, keçelmegen bu aşığım Uyghur bolsa, hayatımның her minuti Uyghur üçün tiniq asa, meyli Uyghur mening üçün en adaqqi aşık bolsun, min razımen tariximdin Uyghur üçün söygü qalsa. Qalbning raiti naqsha saytimizda tövendeki naqsha huzuringlarda bo'ldi. Sevgandim bir seni, yüragimga uyup senin ismini. Ömür menzilimde sevgandim bir seni, yüragimga uyup senin ismini. Ne haram, ne halak, kıynedi meni yazan. Bir hatalık ötken domenimden, jiratma ketgudek sen yenimden. Qaysi bir hatalık ötken domenimden, jiratma ketgudek sen yenimden. Tartmedi bu ko'nglim senden.
seni ağrıtıp talaketim mesken yürekli unutamadım ben seni kalmadım ben seni. Töhfekar anla səhifimizdə Norvegiyadakı Uyğur ziyolisi Ayşə xanımның farzand tərbiyələş haqidagi yurak sözləriga quloq salaylı. Ben özümün Uygurluğundan fəxrləndiğanlığımı farzandlarımga singdirib keldim. Bu ikki balımızga Uygur ana til söygüsü, Uygur örüp adetleri, qayda yosun, edep, əxlaq və hər cəhətlərdən Uygurluğumuzu unutulmaslıqını təkidləş bilan birgə ballarımninki bizning farzandlarimizla emas, balki Uygur milletining farzandi, Uygur dövletining qahramoni bo'laligidek, millatga va vatandagi Uygurlarga yuz kelaligidek yashash zarurligini unutildirmadik. Qizimninki bugungi kundagi natijasi oilamdagilar va do'st yaranlarimizning xushalligi bo'lgani bilan Uyg'ur millatining qozongan natijasi deb qarab keldik. O'g'limning o'z doirasida ko'rsatgan to'hfalari Uyg'ur millatining to'hfasi va bizning xushalligimiz deb bildik. Biz odatda oilada hammamiz jam bo'lganda har xil temalarda suhbatlarni ilib boramiz. Masalan, siyosiy iqtisod, astronomiya, NASA'ga dair xabarlar, dünya tarixi, dünya coğrafiyasi, fizik, ximiyaga dair suhbatlar deganga o'xshamagan temalarda biz suhbatlarni ilib boramiz. Bu xil suhbatlar ko'pincha vaqtda ta'til mezgillarida ko'proq bo'ladi. Shuningdeki, mening bu ikki bolamninki har kasbdan biladiğini bir qadar ko'proq deb qarayman. Bundan 3-4 gün burun bizning oilada yana bir suhbat bo'linib qoldi. Bu suhbatninki temasi Avstraliyada hozir bo'layotgan o't aptining asosiy sababi nima degan temada so'zlashdik. Odatda bu xil suhbatlarninki oilamizda ko'p ilib berilishi farzandlarimiz uchun emas, balki biz ayol ishimizning biladiganlarimizning ko'payishi ham bilim doiramizning kengayishiga zo'r foydasi bor ekan deb qaraymiz. Biz vatandan ayrilish oldida mening eng yaqin jon do'stimninki menga va oilamdagilar qilgan hadiyasini men farzandlarimga sovg'a qildim. Do'stim mundaq degan edi: "Sen bir qit'adan yana bir qit'aga, bir davlatdan yana bir davlatga, yot bir millatning ichiga ketyapsan. Unutilmag'inki, sen oilang va farzandlaring Uyg'ur millatiga yuz kelaligidek, vatanda qolgan Uyg'urlar g'ururlanalligidek, ashu yot bir dindiki boshqa bir millat Uyg'ur desa alqish chavoqlarni yangtaligidek yashashing kerak" degan edi. Do'stimninki bu o'tkir ideyasini men o'zimga o'rnak, ikki bolamga sovg'a, avlodlarimga miros, xalqimga har zamon hadiya qildim. Farzandlarimiz garchi bizning bolalarimiz bo'lgani bilan millatning farzandlari, davlatning egalari deb qarayman. Muhojiratdagi barcha Uyg'ur bolalarga oxirida tilaydiganim zo'r g'alaba, go'zal bo'lgan utuqlarni har vaqt sizlarga Alloh yor qilsin. Hammanglar omon bo'linglar. Xayr xo'sh. Onu til bilgen kişinin izzetin kılgım kilor. Onu tilni ağzedin altın berip algım kilor. Bu ana til bolsa ger Amerika'yı Afrika'da. Serpetip menla çıtılla andım el bargım kilor. Serpetip menla çıtılla andım el bargım kilor. Bu ana til bolsa ger. Ana tilning qudrati sahifimizda Zulhayat O'tkirning o'zi yozgan
Ana til haqidagi ovozliq asari huzuringlarda bo'ldi. Ovozda Zulhayat O'tkir. Ovozliq asarni boshlashdan ilgari men Zulhayat O'tkir xonimning tarjimonini sizlarga qisqacha tanishtirib o'taman. Zulhayat Uyg'urlarning tavarruk farzandlaridan Abdurahim O'tkir bilan Xalcham Tilashevning bu dunyodagi yana bir yodgori bo'lib, u quyuq milliy ruh, g'urur, bilim, ziyolilik, yuqori sifat va millat yuki yuklangan O'tkir oilasida tug'ilib cho'ng bo'lgan. Bu qiz kichigidilla har xil tillarni o'rganishga ishtiyoq bo'lgan edi. Vatandagi chig'idilla u Xitoycha, inglizcha, turkcha va nemischa qatorliq tillarni o'rgangan bo'lib, universitetda chet el tili fakultetini bitirgandan keyin tarjima va tahrirlik xizmatlari bilan shug'ullangan. Keyin chet elga chiqib, Shvetsiyaga yerlashgandan keyinmi o'zi turayotgan davlat Shvetsiyaning shved tilini tez egallab, u yerdagi Uyg'ur qarindoshlarning lug'ati bo'lmaslikda qiyinchilikni hal qilish uchun shvedcha, uyg'urcha lug'at tuzib chiqqan. Shvetsiya va Yevropada saqlanayotgan Uyg'urlarga oid materiallarni vatandagi qarindoshlarga tunishtirish maqsadida matbuot va to'r betlarida maqolalarni va tarjima asarlarni e'lon qilib, vatandagi Uyg'ur o'qirmanlarni birinchi qo'l chet el matbuotlari e'lon qilgan Uyg'urlarga oid materiallar va Sevin Hedin, Günlar Yaring va Gustav Rakuyt qatorliqlarning asarlari bilan uchrashtirgan va Uyg'ur o'qirmanlari orasida chet el manbalaridagi Uyg'ur tarixi va madaniyatiga bo'lgan qiziqishni paydo qilgan. Undan boshqa o'z xizmat qilayotgan ma'rif sohasi haqida vatandagi Uyg'urlarga yozgan maqolalar orqali Shvetsiya ma'rif haqida qatlamlar bo'yicha tunishtirish elib borgan. Zulhayat O'tkir xonim yana chet eldagi matbuotlardami izchil turda ilmiy maqolalarni va tarjima asarlarini e'lon qilib turdi. Uyg'ur tadqiqot jurnali, izlanish jurnali qatorliq jurnallarda Shvetsiyadagi tarixiy materiallarga asosan Uyg'ur kiyim-kechaklari, 18-19 asrdagi Uyg'ur ayollarining o'rni, Qashqar Uyg'urlarining obrazi, Ujma darxining Uyg'ur madaniyatidagi o'rni qatorliq ko'plagan bilim xarakterlik maqolalarni o'qirmanlarga sunib keldi. Yana chet eldagi bir qism tadqiqotchilar bilan birlikda Chag'atay tilidagi hunar kasb risolalari tadqiqoti, Uyg'urlarning g'ayriy moddiy madaniyat merosi qatorliq tadqiqot turiga qatnashib, Navoiylik risolasi, Kigizchilik risolasi, Qozog'iston Uyg'urlarining madaniyat o'rniga qatorliq 12 parcha kitobning nashr qilinishi bilan chet eldagi Uyg'urlar haqida elib berilgan tadqiqotlarga bir kishilik hassasini qo'shib kelmoqda. 2017 yildan boshlab vatanimizda millatimiz etnik qirg'inchilikka uchrab, tilimiz, dinimiz va madaniyatimiz ig'ir dafsanda qilinib, barliq Uyg'ur tilidagi nashr buyumlarining cheklanishidek vaziyat shakllandi. Bu xil vaziyat ostida Zulhayat xonim bir ziyoli bo'lish sifati bilan muhojiratdagi Uyg'urlar orasida tilimizni qo'g'dash va keyingi avlodlarga bu madaniy meroslarimizni yetkazish xizmatining nihoyatda ta'xirsiz bir xizmat ekanligini his qilib, ona tili maktabining mas'ulligini ustiga olib, bolalarga dars berish va turli madaniyat faoliyatlariga uyushtirish qatorliq ona til o'rganish bilan Uyg'ur madaniyati, tarixini o'rganishni bir gavdaga aylantirdi va ota-onalarning, keng jamoatning qo'llashiga erishdi. Uyg'ur tilim guruhini qurib, Uyg'urlarning tili, madaniyati va tarixiga oid ijodiy asarlar yo'llanadigan bir maydon hozirlab berdi va to'r dunyosining xarakteriga mos keladigan bilim xarakterlik, qisqa hajmdagi asarlar va ovozli asarlar orqali xalqimizning o'z madaniyatini tushunib, ularning faxrlanish tuyg'usini uyg'otish va Uyg'ur ruhini javlon qilish yo'lida terishib kelmoqda. Rishti radiosuning qadrli anglag'uvchilariga salom. Sizlar bilan mikrofon oldida ko'rishganimdan intayin xushalman. Ana va ona til temasi hammamizning yuragiga tegadigan mangulik bir tema bo'lsa kerak. Bugun sizlarga onamning ona til haqidagi xatlari nomli asrimni sundim. Yoqtirib anglaysizlar. Apamdan ayrilgan shu zulmatli kundan beri onundan qolgan barliq taalluqat va xotirlar bilan yuzishishdan o'zimni qochirib keldim. Bu balkim boshqalarning o'z yaqinlaridan ayrilgandan keyin marhum bo'lib ketgan shu kishining
өзіге бәген барлық хатırlarını yaqindan sinchilab qarashlari yoki burunqidan bakrak qadrlashidek ahvol bilan selishtirganda sal g'ayrirak to'yildigan inkas va psixika bo'lishi mumkin. Lekin amalim yo'q. Xatirlarni qo'limga olganimda texmi bak azoblanganimni bilatdim. Shunga azobdan va reallikdan o'zimni qochirganimdandir ehtimolim. Bu yaldamalar ichida 2 dona menga atab yozilgan xotir daftar va bir bog'lam salom xat bor edi. Bu xatchaklardan tipik bir Uyg'ur onaning farzandlari va navri-chavirlarini tarbiyalashga singdirgan mehri va zehnini ko'rib olishga bo'ladi. Shunga almadak yurakda olamchi so'ygu degandek bir ona so'ygisining dunyoni titirtishga qurbi yetadiganligiga va avlodma avlod davomlashadiganligiga chin putdim. Bugun opamni seg'inib va eslab ishkabimdan uning hayot vaqtida men uchun qurma-qur yezib tayyorlagan ishchi Uyg'ur tarixi, madaniyati va turlik bilim manbalaridan to'plangan xotir daftar va salom xatlarini qayta ko'rib chiqdim. Xatlar garchi normal salom xat shaklida yozilgan bo'lsa-mu, lekin uni bir onaning farzandlari oldidagi mas'uliyati, ona tilimizni qo'g'dash yo'lidagi bir miros, bir xazina. Boshqacha qilib aytganda, vatandagi xalqimizning va ajdodlarimizning bizdan kutadigan oxirgi umidi va nidosi deb tushunishga bo'ladi. Hamma onalar farzandlarining qalbidagi qahramoni va fidokor kishilardir. Shu qatorda opammo mening qalbimda oilasi uchun barliqini beg'ishlagan. Hayot yo'lidagi turlik ta'tir shamollarning sababidan sarsonlik va dishvorchilikda dadimizga hamroh bo'lib, jafo va mushaqqatlarni birga tatgan. Uning hayoti va ijodiyatida muhim rol o'ynagan bir ona edi. Bu xotirlarni o'qiganimda xuddi onamning tiniqlarini sezgandek bo'laman. Her bir qurlarda anamning tafakkurining urg'ushlari bor. Millatning g'ururi bor, iftixori bor. Bular orqali ajdodlarning kechmishini o'qidim. Vatanning nimaligini tushundim. Bular orqali ajdodlarning izlarini ko'rdim. İztiraplarga o'rtandim. Armanlarga derman izledim. Anam bana Uyg'ur tilimning fasohatini his qildirdi. Hikmatlarni singdirdi. Tarixning sirlarini yeshib berdi. Anamning xatlari tibobat qomusi, tarbiya dasturi, tarix darsligi, madaniyat jamgohi va mehr muhabbat buluqi. Anamning xatlari men uchun rag'bat va quvvat. Mening farzandlarim uchun mayak va qanot. Anamning xatlari orqali millatimning o'tmishi va kelgusi ko'z oldimda namoyon bo'ldi. Goh ajdodlarimning donoliqidan beshim ko'kka yetsa, goh ajdodlarimning soddaliqidan nadomat chekdim. O'g'izxon otamning ko'k bo'rining yo'l boshlashi bilan turklarga boshbug' bo'lib jahon so'rg'an davri ko'nglimni yayratdi. Uning hushyor aqlliqligi meni suyundirdi.
Donay daryosының ostiga ko'milgan Attillaning qahramonligiga marsiyalar o'qitdi. Türk kalimasi tarixda tunji qitim yeziq holatida ifodalangan Orxun abidalaridagi ko'ltekin mangu toshlarga o'yilgan. Tavg'ashlarning so'zi tatliq, yipaklar yumshoq. Lekin sen bilan do'st bo'lib olgandan keyin barliq razil niyatlarini ishga oshirish uchun urinadi. Deydigan bebaho so'zlardan do'st va dushmanimni to'nidim. Butkul budizm iqlimini titratgan ko'sanlik Kumrajivaning falsafalik ideyalariga opirin o'qisam, xiyol kaptarlarim meni eriq betik, Çaştani ilikbekning izini bo'ylab bezaklikka boshlab bordi. Ming o'ylarga sizilgan rasmlar, ajoyib g'aroyib cho'chak rivoyatlarga to'lgan dunyo bo'lib, meni yana ajdodim quchqiga opirib tashladi. Yer ostiga ko'milgan Kroran davlatining boyqilishi bilan taklimakonda yashagan ajdodlarimning tilini, yeziqini o'rgandim. Ularning yemak-ichmak, kiyim-kechak, uy varallarining bizga naqadar o'xshaydiganligiga qoyil bo'ldim. Yakan xalqida yashagan podshoh va mashhur kishilarning ajoyib tuqqandorchiligi meni hayron qoldirgan bo'lsa, shavkatlik bu davronda yangragan muqam sozi meni o'ziga mubtalo qilgan edi. Muqamga agishib, xalq naqshlari ichidan dardimga shifo izladim. Egiz tog' boshida chiroq ko'yadi. Voy, u ko'yganlar chiroq emas, yurak ko'yadi. degan misralarga jo'r bo'lib, naqshi to'g'ladim. Shundoq yurak kuyidi. Tengsizlik, chorisizlik va taqdirga echinganimda yurak bag'rim tilinadi. İparxonning haqiqiy kashmishini o'qiganimda uning yovlog'i taslim bo'lmagan jasur ruhini o'zimga qiblanoma qildim. Anamning menga bu tilni miros qilganiga rahmat aytaman. Bu til bilan menga aql buluqi ato qilganiga rahmat aytaman. Bu til bilan millatimning saltanatini va ona tilimning qimmatini tunutqaniga rahmat aytaman. Bu til bilan dard va azoblarimni taqdirdosh xalqimga to'kaliginimga rahmat aytaman. Bu til bilan faxrlik tariximizni kuyliyaliginim uchun rahmat aytaman. Bu til bilan qorong'ulikni yirtib tong ziyosini kutaliginim uchun rahmat aytaman. Mən barlıq radio anglığıcılarımızға vakalatan bu esil avazlıq əsərinin avtoriga chin qalbimdan rahmat aytaman. Anlamağanlar anlasın. Yazğıcı Gülsem Abduqadir xanım tərəfindən qələmə ilingan 5 fevral arxivləri namlıq kitab 5 fevral Gulji inqilobining 23 yilligi munosabati bilan İstanbuldagi Teklimakan Uyg'ur nashriyoti tərəfindən nashr qilindi. Kitap Amerika, Kanada, Avstraliya, Gollandiya, Norvegiya, Finlandiya qatorliq davlatlarda 2020 yili fevraldan etiboran sotiladi. 5 fevral arxivləri namlıq bu kitap 5 fevral Gulji inqilobi haqida yozilgan tunji kitap bo'lib, kitapqa chet ellarda yashab atgan 5 fevral shohidlarining bayonlari, 5 fevral Gulji inqilobi mezgilida Ili vodisidagi ma'rif suyar ruh, savdo tijorat ahvoli,
Xitoyning G'uljida olib borgan qirg'inchiliklari, G'ulji mashribidan G'ulji inqilobiga aylanishqıçı bo'lgan jarayonlar, Xitoy hukumatining iliy ruhiga qilgan dushmanliklari, shundaqla avtorning 5 fevral G'ulji inqilobidan keyin yozgan maqolalari kirgizilgan. Kitap soni cheklik bo'lib, kitap setilgan davlatlar va setishga mas'ul shaxslar tuvanligicha. Amerikada Zubayra Shamsiddin, Abobekra Osman, Kanadada Tuyg'un Abduveli, Gulshan Abduqodir, Avstraliyada G'ufrojim, Baxtiyor Bo'ri, Germaniyada Abdujilil Hojim, Shveysariyada Abdushukur Abdurashid, Norvegiyada Samat Abla, Gollandiyada Ahmedjon Aziz, Finlandiyada Heytaxun Mamidimi, Türkiye'de Tehmakam Uyghur Kitapxonasi. 5 fevral G'ulji inqilobida qurban bo'lgan shehidlarimizning ruhi shod bo'lsin. 5 fevral G'ulji inqilobi haqida bilmaydiganlarimiz biladiganlarimizdan ko'p. So'zlayli, yozayli, saqlayli va o'qiyli. Şanlıq tariximiz oq qog'oz bo'lib qolmasin. Ketkenler unutulmaz sahifimiz bugün yana Uyghur oğlanı küreş kösengi bağışlandı. Mazkur ovozli asar o'z vaqtida Ömer Qanot apandi bilan xodimi Madinay Bowdun tarafidan tayyorlangan. Hayat qimmatlik, ammo to'limi cheklik. Ana shu cheklik hayotda insoniyat dunyosida o'chmas izlarni qoldirib ketgan kishilarning jismi garchi bu dunyo bilan vidolashgan bo'lsa-mu, biroq ularning ruhi hayot qolganlar orasida abadiy abad doston bo'lib kuylanadi. Uyg'ur o'g'li Kurash Sulton Ko'san ana shularning biri. Uyg'ur xalqining erkinligi ve kişilik hukukunu qo'lga keltirish ko'rishiga o'zini atagan oxirgi tiniqiga qadar Uyg'urim deb so'zlab, Uyg'urim deb naqshi yangratgan Kurash Ko'san xalqi qarindoshlari va farzandlarining qalbida mangu hayot. Kurash Ko'san 1959-yili 7-oyning 21-kuni Sharqi Turkistonning hozirgi poytaxti Urumchida bir bilgüsöyer ailede dünyaya kelgen. Dadısı Sultan Mahmud milletçi unsur atılıp Kucharga sürgün kılıngan. Kuchardan ibaret bu kadimi sanat yurti Kurashning masum qalbiga muqaddas sanatning uruqini saldı. Onun dadısı Sultan Mahmud yana ikkinchi qatim milletçi unsur atılıp G'uljiga palandı. Uyg'ur naqsh san'ati gullangan bu güzel diyar Kurashning san'at talantini tavladi. Kurash Ko'sanning bovisi Mahmud aka millatchi unsur atilib Shingshisayning qonliq turmisida beguna o'ldi. Kurash Ko'sanning dadisi Sultan Mahmud millatchi jinoyati bilan o'xshashla Shingshisayning turmisida va kommunist Xitoy turmisida uzun yillar qamalgandan keyin oxiri o'g'li Kurashga ko'p vasiyatlarni qoldirib, chatallarda qonqirab yurgan ota miros bo'lgunchi o'g'liga xo'sh deyishkimi ulgurmay, yurak kesili bilan u dunyoga sabab qildi. Merhum Kurash Ko'san davomliq mundaq deydi. Men onamning sutini emsam, uningda bir xil ochiq ta'm borligini his qilgan edim. Ras, bu ochiq xo'rliq, tangsizlik, milliy kamsitish, irqiy qirg'inchilik va hokazolar aralashib ketgan va qonga o'tib ketgan ochiq edi. Kurash Ko'san ilm dengiziga o'zini atdi. San'at gimnaziyasida 3 yil, oliy maktabning Uyg'ur adabiyot kasbida 2 yil, Xitoy tili tarjimonlik kasbida 2 yil, kompozitorlik kasbida 4 yil o'qidi. Mo'l bilim talanti bilan xalqi uchun ijodiyat gulzoriga sho'ng'idi. Kitob yoki kasetlarning tiraji 5000 dan oshmaydigan Uyg'ur jamiyatida u ishlagan hasrat va ichinish degan kasetlar 160 ming nusxa tarqilib,
rekord yaratdi. Uning yerni sotmanglar degan naqshisini bilmaydigan Uyg'ur yo'q edi. Kurash Ko'san Sharq Turkistonning bulung pushqoqlarida, tog'i qishloqlarida aylanib, 1000 maydondan ortiq o'yin qo'yib, uning tomoshabinlari 5 million odam qitimiga yetdi. U Xitoy bo'yicha 5 qitim, Sharq Turkiston bo'yicha 10 necha qitim naqshi muzika, she'r mukofotlariga erishdi. U garchi Xitoy mamlakatlik cho'lponlar jamiyatiga qabul qilingan bo'lsa-mu, yanala bo'lgunchi, qutratqu degan nomlar bilan qarilinib chetdi. Onunğa neçə qitim agahlandırış berilgandan keyin 1993 yılı atalmış Şinjan Uyghur Avtonom Rayonluq Partikom və Şinjan Uyghur Avtonom Rayonluq Hökumət Birləşmə İşxanası tərəfindən canabilning imzası bilan Kurash Ko'sanning qudratqulluq qilmishlarini qattiq bartaraf qilish haqida qizil boshliq hujjat taqtildi. Uning sahnaga chiqishi, ijod qilishi, 8 dan ortiq odam bor o'rinda so'z qilishi cheklandi. 3 yil nazorat va rejimga ilindi. Kurash Ko'san Ko'san madaniyat san'at shirkatini qurdi. Ammo uzunga bormay qonunsiz holda hukumatning Şinjan gazetida e'lon berilib, bu shirkatmo majburiy taqvitildi va butun mol mulki qonunsiz holda majburiy hamda qattiq qo'lliq bilan musodir qilindi. U o'zining qora tizimlikka tushganligini his qilib, chet elga chiqib ketish majburiyatida qoldi. Bo'libmi Kurash Ko'sanning vatan ishida ijod qilgan Xitoy hokimiyatining istibdod tuzumini qamchilaydigan yerni sotmanglar nomli naqshisi xalqni o'yg'atgan bo'lsa, hukumatning uningga bo'lgan o'chmanligini hassilab oshirdi. Hayatlık menbesi Dikkan aka iltimasım yerini satmangla Dikkan aka iltimasım yerini satmangla Ecdadla yeri bu senin hakkın yok Yok bir mucize yaratmanın yok Etdin keççe yer bilen buldum Galgı yok canğa ya arkının yok Etdin keççe yer bilen buldum Galgı yok uçağınğa ya arkının yok Uzundun dırnanğa zar bulup geldim Üyüm o yok ki hiç bilen salgan Hiç bilen salgan Yaz iyilikte yürüysen aman Bu ceba muşakkat kimlerden kalgan Hiç yaz iyilikte yürüysen aman Bu ceba muşakkat kimlerden kalgan Bu fırsat sana has yer degen baylık Her yoğan sözlügen tambal mu çağlık Bir obdan yerinin kadrini bilmey Bulmasan makanın ahiri saylı yerinin kadrini bilmey
olsun makanın ahri sayılır. Yersi deyip yancuk niye kıldırmakçı mı? Babanın izini içirmekçi mi? İçirmekçi mi? Evlatka kalgı dek mal bisatın yok. Derdinge dert koşup kaldırmakçı mı? Evlatka kalgı dek mal bisatın yok. Derdinge dert koşup kaldırmakçı mı? Yer ata, yer ana, yer ejder namrası, yer ulu, yer büyük, yer hayatlık menbesi. Dihkan aka, iltimasım yerini satmanla. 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 Qimmatli radio anglag'ich do'stlar, vaqt munosabati bilan 3-chi qadimliq anglitishimiz mushu yerda oxirlashdi. Har tarafdagi sharoitimizning yetarli bo'lmasligi, tajribamning komligi tufaylidan anglitish jarayonida kamchilik xatoliklardan sodir bo'lmasligim tabiiy. Shunga qadrli tingshormanlarning qimmatli fikr takliflarini berishini, asar avatishini va ilhom, yordam va madadlarni oymasligini chin qalbimdan umid qilaman. Eng oxirida har bir sharqiy turkistonlik uyg'urimning har kunining xotirjam o'tishini, tenining salomat bo'lishini, umid, g'urur va uyg'urlik iftixoriga to'lib yashashini Janobi Allohdan tilayman. Xayr xo'sh, Xudoga omonat.